Assalomu alaykum. Favqulodda vaziyatlar vazirligi Zarafshon shahar bo'limi xodimlari. Assalomu alaykum. Bugun mana shu yerga yana nihol o'tkazamiz. Yana savobli ishni amalga oshiramiz. Yana mana shu yurtimizni obod qilamiz deya yaxshi niyat bilan jam bo'lgan saxovatpesha insonlar. Muhtaram shaharlar, muhtaram sohiblar, singillar, bugun yana estafetani davom ettiryapmiz. Yaxshi makon umumiy loyiha doirasida bugun mana favqulodda vaziyatlar Zarafshon shahar bo'limi estafetani oldi. Albatta, Zarafshon shahar ma'muriyati Navoiy viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasiga minnatdorchilik bildirib qo'yapman. Zaminida zamin yaratib bahorda ikkalamiz martabada biz o'zini kasbiy faoliyatida ham har doim respublikada namuna bo'lgan bu toshlarni qilib qolamiz. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Zarafshon shahar hududida Zarafshon shahar favqulodda vaziyatlar bo'limi bog'i tashkil etilmoqda. Ushbu bog'ga cho'l hududiga mos keladigan ko'chatlar, ya'ni tut, qayrag'och ko'chatlari ekilmoqda.